Assalomu alaykum, assalomu alaykum aka, Obroz YouTube kanalining yashadigan obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stu birodarlar. Xudo xohlasa, buqani sifat sorti boridan, g'unojinni sifat sorti boridan qidirayotgandingizmi? Mana, like bosib turing, obuna bo'lib qo'ying. Sizlarga sifatli videolarda qo'yib boramiz. Bularning ma'lumotini Humoyun ukamiz eshitamiz. Yaxshimisiz? Xudo xohlasa, bugungi soni nechta? 18 bosh. 18 bosh akalar. G'unojin deysizmi, buqa deysizmi, hammasidan bor a? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Laykni bosib tursalaring, qo'ng'iroqchani jiringlatib tursalaring, hamma sifat sorti bor mollarimizdan bor. Endi bularni yeb ichmog'iga qancha garantiyasi bor uka? Hafta garantiyasi. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Bo'ylari 90 dan 95 gacha olishaveradi. Olishaveradi. Adashmabman men. 95 gacha. Bo'ylari 90 dan 95 gacha bemalol olishaveradi. Endi bularni olgan insonga доставка si qaygacha, uka? Vodiy bo'yi. Доставка sini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Mana uni ko'ring. Mana. Bu yerda hozir 5 tasini bir joyga olaman degan aka ukalarimizga narxlarini kelishtirib beradilar mana. Endi bular narxi qo'lga bering. Narxi 14 million. 14 million so'm. Nima? Qimmatsiz. Qimmat aytasiz. Bitta ayting, baraka qilamiz. 13,5 million. Ha, 13,5 million so'mga kelar, доставка sini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Laykni bosing, obuna bo'lib qo'ysalaring, yana kami xayrisiga o'tib berasiz. O'tib beramiz. Ha, bo'ldi akalar. Kamiga xayrisiga o'tib beramiz. Xunojinda tomosha qilaman degan aka ukalarimizga xunojinchalarni ham sizlarga olib beramiz akalar. Hurmatli akalar, mana xunojinda zo'rlarni olaman dedingizmi? Mana. Ko'raverasizlar. Xudo xohlasa, bu yerda soni 9 ta ekan, a? Soni 9 dona. Endi bularda ham yeb ichishlarga bir hafta garantiyalari bor. Narxi? Narxi 10 million. 10 million emas aka, 9,5 million so'mga. Baraka. Hammasini oldim degan aka ukalarimizga 9 million 500 ming so'mga. Tanlab oldim degan aka ukalarimizga 200 ming плюс i bor akalar. Mana, ko'raverasizlar. Bugun hafta kuniga payshanba, 30 iyul. Mollarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qattavansaroyda turibdi akalar. Mana ostilarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Ko'raverasizlar. Bular xulojini. Mana. Laykni bosing, obuna bo'ling. Mana shunday sifatli videolarda ko'rib borasiz akalar.